tanaffusga o'tirishimga sabab semirishim bo'ldi. Kim to'xtatyapti? Nima sababdan? Bu bilmaslik yomon odamni shokka tushirib qo'yadi. Shunaqa narsa bo'ldiki, Buxoroda edim. Dünyadaki en güzel nimet sizning tirikligingiz va güzel qalbingiz ekanligini bilasiz mi? Qachonki hayotga tabassum bilan boqsangiz, u ham sizga kulib boqadi. O'ziga xos uslub egasi, chiroyli ovoz sohibasi Feruza Jumaniyozova bilan suhbatimiz asnosida hayotda har bir berilgan sinovlar bizning yuksalishimiz va albatta kuchli bo'lishimiz uchun ekaniga ishondik. Uzoq yillik tanaffusdan keyin ijodkor jo'shqin ijodni, sahnani sog'inganini payqash qiyin emas. Buni uning mana bu so'zlardan ham bilish mumkin. Bu tanaffusga o'tirishimga sabab semirishim bo'ldi. Keyin oldinlar men juda ham idealni o'sha ko'rinishda chiqqanim uchun menga qattiq alam qildi bunaqa chiqish. Shu bilan chiqmadim men. To'ylarga chiqdim, sahnaga chiqmadim. Chiqim kelmadi. O'shanga ancha vaqt uzilish bo'ldi sahnadan. Tashqi ko'rinishda rozilik ayol kishiga juda ham muhim rol o'ynaydi ekan hayotida. Albatta, atrofidagi odamlardan ham ko'proq bog'liq ekan odamni chiqib ketishi sahnaga. Faqat farzand qaradim desam, bu noto'g'ri bo'ladi. Yolg'on bo'lib qoladi. To'ylarga ham chiqdim, xizmatlarga chiqdim. Tadbirlarda ham qatnashdim. Ko'rinmadi. Chunki men ideal emas edim, o'shuncha ko'rinmadi. To'g'risini aytsam, hali his qilmadim. O his qilishim uchun katta sahnaga, konsertga chiqishim kerak. Inshaalloh konsert qo'yish niyatim bor shu yil may oyida. Mana undan keyin boshlasak kerak his qilishni. Yillar o'tib borar ekan, insonning o'zi kabi qarashlari ham o'zgarib boradi. Feruza suhbat davomida uning haqiqatlarini tinglab qilgan xulosalarimiz shunday bo'ldi. 20 yil oldingi Feruza bilan hozirgi Feruzani farqi ancha farqi bor. Chunki men ona bo'ldim, ayol bo'ldim. Uy bekasiman, xudoga shukr. Bunni afsuslanmayman. Oldingi dunyo qarashim bilan hozirgi dunyo qarashim ancha farqi bor. Odamlarni bilib oldim. Bir paytda o'sha men uchun jonini beradigan muxlislarim, do'stlarim. Men qattiq zapretlarga tushganimda birontasi atrofimda qolmagan. Bir tomondan bu meni o'tirib, ancha qop ketganim, zapretlarda bo'lganlarim, boshimga ish tushganlari men uchun sinov bo'lgan bo'lsa kerak deymanda. Bir tomonga bu yaxshi tomonga bo'lgan. Men odamlarni bilib olishim uchun Xudoyimni o'zi shunaqa qilib yubordim men sinovlarini deyman. Onasi san'atga begona emas. Ammo u yolg'iz qizining katta sahnada yagona ishonchli tirgagi bo'lgan kuchli ona ham. Garchi u tavakkal qilib bo'lsa-da, farzandining xohishlariga qarshi bormadi. Aksincha, unga ishondi. Toshkentga kelishimiz juda ham qiziqarli bo'lgan, juda ham orqaga nazar soladigan bo'lsam, ham yig'liman, ham quvonaman. O'sha paytlari men afsuslanardim san'atkor bo'lganimdan, yig'lardim kechalari, shunaqa paytam bo'lgan, yig'lab, ayajon, nimaga azoblanyapmiz, mana bunaqa deb. Endi qarasam, shu kunlar meni uchun nima dedi, bir estalikka qolib ketdi. Agar menga siz aytsangizki, Feruza, shu kunga qaytasanmi desa, bajonidil qaytgan bo'lardim. Endi o'sha qiyinchilikka men aytmoqchi emasman, o'sha ozg'irlik yoki o'sha bitta yurgan paytlarimga demoqchi emasman, qiyinchilikka. Qiyinchilikdan qo'rqmaslik kerak ekan hayotda. Qiyinchiliklar ko'rdik, o'ziga yarasha qiyinchiliklar bo'ldi. Albatta, bu hammasi yaxshilikka bo'ldi. Hayotda bittagina qaror bizning hamma imkoniyatlarimizni to'la ochib berishi mumkin. Muhimi shu qarorni kerak paytda qabul qilish qoladi xolos.
Bu borada Firuza Jumaniyozova juda omadli. 99-yil yillarda med kollejda o'qirdim. Qo'shchi bo'laman dedim, men dedim. Ayam aytdim, qo'shchi bo'laman dedim. Med kollejda o'qib o'tdim. Ayam aytdi, sen doktor bo'lishing kerak-ku. Qayoqdan chiqdi bunaqa fikr? Qo'shchi bo'laman. Qo'shchi bo'lganda ham yaxshi qo'shchi bo'laman deganman. Ayam o'zi san'atkor, tushunadi. Mayli dedi, agar dedi, qo'shiq ayt, yerga oyqagin. Menga yuragimga jiz qilsa, seni qo'shiq aytishing. Mayli qo'shchi bo'la qolgin. E, mana ayam kutganki, xorazmcha aytadi. O'zlarimiz yo'nalishda. Yo'q, men o'zbekcha. Ya'ni estrada yo'nalishida aytganman. Aytganki, "Firuza qo'y, bu yo'l og'ir yo'l, keyin poytaxt juda ham katta. Poytaxt u bir daryo. Biz bir arg'ida yashayapmiz, bolam. Unaqa katta olmagin nimayni. Sen yo'q deganman. Yüzingdan qarashlaring yakadi. Yurak borim urtishlaring yakadi. Havas bilan boshlangan harakat natijasida u 2000-yil yillarda respublika miqyosida o'tkazilgan ko'rik tanlovda g'oliblikni qo'lga kiritadi. Bu katta, hali san'at yo'nalishida tahsil olmagan qiz uchun yaxshi ko'rsatkich edi. Ammo, lekin bu birinchi o'rin olish men kutayotgan narsa emas edi, tushunmas, men kutayotgan narsa katta-katta sahnalar edi. Ha, biz qaytib ketdik yana. Qaytib ketgandan keyin Yulduz show bo'ldi. 2000-yil. O'shanga bizni chaqirishdi. Keyin men qatnashdim, ana o'sha yerda men o'sha qo'shiqni qaytadan aytdim. Keyin shu bilan omad kulib boqdimi, ijod boshlandi. Go'zalim tagida ikkisingiz bor, og'ajon, og'ajon. Mushti yurakdan urdingiz bor, og'ajon, og'ajon. Ketma-ket yangi qo'shiqlar yaratish, hamkorlik qilish, yangi chiqishlarni ommalashtirish uchun tabiiyki katta mablag' zarur edi. Onasi va Firuzaning oldida ikki yo'l turardi. Qiyinchiliklarni bo'yniga olib, oldinga yurish yoki taslim bo'lib, san'atdan ketish. Mablag' tomonidan juda ham qiyinchiliklar bo'ldi. Bitta o'rindiqda ayam bilan avtobusda esimda bor, hozirgacha avtobusda kelganmiz. Ayam aytadi, yonida soldat o'tiribdi-da, armiyadan kelayotgan bola o'tiribdi. Bola ham shu o'rningda, yoningda meni qizim o'tirsin dedi-da, bir minutga turib turgan. Bitta o'rindiqda kelyapmiz-da, men oldida o'tirib ketyapman ayamni. Bizdan pulimiz yo'q-da, ikkita o'rindiqqa olishga, bilet olishga pulimiz yo'q. Ketyapmiz, oldida oyog'iga charchab o'tirib ketyapman. Kiyuv bola aytayapti, men charchab kelyapman xola. Xizmatni o'tab kelyapti-da. Shunaqa qiyinchiliklardan o'tdik. Bu qiyinchilik emas bu. Endi bir qismini aytib beryapman. Qiyinchiliklar Toshkentga kelgandan keyin boshlanib ketdi. Tuhmatlar har xil. Masalan, siz bir onani bokira qizisiz, sizga qizing meni erim bilan yurdi, boshqa-boshqa gaplarni gapirsa, bu har bitta onaga qattiq ta'sir qiladi. Chunki u farzandni o'sha ona boqib o'tiribdimi? Qanday farzand boqayotganini onani o'zi biladi-ku. Onamga juda ham qattiq udar bo'lgan o'sha paytda. Ammo unchalik farqiga bormaganman, chunki yosh bo'lganman. Ana endi o'zim ona bo'lib, endi men onamdan o'tgan narsalarni endi o'ylanib o'tiribman. Ah, onamga qanaqa qiyin bo'lgan ekan o'sha paytlarda deb. Ko'nglim to'g'on oq chekkani, alamlaring og'rig'i bor, alam yana yor ketgani, azoblaring ortig'i bor. Bugun unda katta tajriba va ko'nikma bor. Ammo u ijodkor sifatida hali o'zi istagandek ijodga qayta olmayotganini aytadi. Bunga sabab nima? Zo'r kompozitor bolalar bor. Yaxshi ijod qilayotgan, hit qo'shiqlar chiqaryapti. Men ularni yomonlamoqchi emasman, lekin ular meni topa olmayapti. Boraman, xo'p, meni topgin o'sha qo'shig'ini ichida. O'zingizga tosh qo'ygandek bo'lsin qo'shig'imiz. Yo'q, ular boshqa narsani o'ylab chalyapti. Boshqanikiga o'xshab qolyapti. Kimnidir qo'shig'ini yaxshi ko'rib unga borsam, mana shu yo'nalishda qilib berdimayman. Bir zo'r narsa kutib boraman undan, lekin u meni tushunmayapti-da. O'sha borada biz kelisha olmayapmiz. Kechagi kun tarix. Ertangi kun topishmoq. Faqat bugun mavjud. Atrofida bo'layotgan voqealarga tabiiyki xonandaning ham munosabati bor. Qo'shiq, ijro, hatto muxlislar borasida ham. Hamma o'zgargan, muxlislar ham o'zgargan, ancha o'zgargan. Shaxsan meni fikrim bu. Balkim men hozir eshitayotgan bo'lsalar, o'zingiz bir ijodni qoyil qilib qo'ying, keyin bunaqa gapni gapiring deyishi mumkin. Gapiradi ham. Shunaqa muxlislar paydo bo'lganki, ma'nosiz qo'shiqlar uchun qarsak chalishadigan muxlislar ko'payib ketgan.
Bugünkü kungacha bo'lgan har bir ishdan rozi qahramonimiz aslida hammasi yaxshilikka bo'lganini bugun tushunadi. Ehtimol o'sha kunlarga qaytishni ham xohlaydi, ammo bugungi aql va tajriba bilan. Mayli, shukr shunga ham. Zapretda qolib ketganimga ham shukr. Semirib ketganimga ham shukr. Chunki mana shu semirib, zapretga tushib o'tirganlarim bu menga ancha-muncha odamni bilib olishimga yaxshi bo'ldi. Yaxshi elandi odamlar, bilasizmi? Men uchun bir paytlar jonini berib yuboradigan odamlar bor edi. Birontasi qolmadi atrofimda, na muxlisdan, na do'stiyordan, na bir boshqadan. Odamzodga odamzod kerak bo'ladi, yaxshi ham kerak, yomon ham kerak. To'g'risi, uni opa buni sopa desangiz, odamsiz qolib ketasiz. Hamma bilan salomalik qilaverish kerak, yaxshi bo'lish kerak. Agar siz yaxshi bo'lsangiz, siz bilan yaxshi bo'lishadi. Shu uchun ijodkor ijodini qilaverish kerak, boshqa narsa bilan ishi bo'lish kerak emas, deb o'ylayman. Agar ishongan kishingiz bor ekan, sizni hech kim va hech narsa sindira olmaydi. Suhbat davomida san'atda do'st topa oldingizmi degan savolimizga javob shunday bo'ldi. San'atda do'st topish mumkin san'atkor ichidan emasligidan. San'atkor san'atkorga do'st bo'lmaydi. Mana bu shaxsan mening fikrim. San'atkorga ham umuman odamzodga odamzodga ona bo'ladi, bitta do'st ona bo'ladi. Shunaqa kunlar bo'ldiki, hayotimda oh ona dedim. Agar hozir meni onam kuzatib o'tirgan bo'lsa, mana shu gapni men mashhitda aytay, chunki o'ziga ayta olmayman. Juda ham onamni qadri bilasizmi, shunaqangi o'tadiki, yolg'iz o'tirib qolasiz-ku. Onamdan qanaqa qiyinchiliklar o'tib ketdi. Oh, ona jonim deyman, shu narsalarga chidadingiz-a, ona deyman. Men gapira olmayman, onamdek do'st topmadim hayotda. Bitta do'st onam. Katta sahnaning ko'plab olqishlarining ham hisobi bordik. Vaqt o'tib borarkan ijodkor o'zining ichki olovini yondira olmasa, undagi ishtiyoq va ishonch ham pasayib boradi. San'atkor odam, xoh u erkak san'atkor bo'lsin, xoh u ayol san'atkor bo'lsin, san'atga chiqdimi, u o'rtada yurib bo'lmaydi. Bitga urish kerak. O'sha men ura olmayapman. Meni qoniqtirmayotgan narsa shu. Dangasalik qilyapmanmi? Yoki yaxshi kompozitor topmayapmanmi? Tushunmayapman. Bilmay turibman. Nimadan men chiqib keta olmayotganimni. Inson o'z kamchiligini o'zi ongli tushunsa, uni boshqarishi oson bo'ladi. Ikki o'g'ilning o'rtasida o'sgan xonanda o'zidagi ayrim kamchiliklardan xoli emasligini tan oladi. Unga juda ko'p pand beradigan jihat esa bu qaysarlik. Ijodda ham bo'lgan, hayotda ham bo'lgan pand bergan joylari. O'zimni o'jarligim, manishitimga bo'yin egmasligim ancha o'zimga pand bergan. Lekin bir tomonlari bor, yaxshi tomoni ham bor-da endi. Agar o'sha bitta odamga ishondingiz-a, o'sha odam sizni ishonchingizdan chiqdimi, o'sha odamga men eshik yopaman bo'ldi. Salom deyman ko'rganda. Salom, yaxshimisan deyish mumkin ko'rganda. Ko'nglida menga nisbatan yana mehr o'sha Firuza singlim degan yo opachan degan mehr paydo bo'lib qolishi mumkin. Lekin u odam men uchun bekiy eshik bo'ladi. Ta xiyonat qilgan odamni o'zingiz eting. Qanday bu uyingizga kiritib, to'riga o'tkazib qo'ya olasiz shu xiyonatkor bo'lsa? Bo'lmaydi, u narsa o'xshamaydi. Zo'r ijod qilayotgan paytimda jonini beradigan shogirdlarim bor edi. Voy doktorni yaxshi ko'rib, metr-metrlab menga xatlar yozadigan, o'lib qolaman siz uchun degan shogirdlarim bor edi. Lekin vaqt kelganda menga to'yiga ham aytmagan shular. Hattoki bir SMS ham yozib qo'ymagan, opa yaxshimisiz degan narsa. Men shu narsani bildim, mayli kechirdim. Salom desa salom deb ketyapman. Uning ijodi gullagan vaqtida nima sabab bo'ldiki, u butunlay ijoddan uzoqlashdi. Uni endi katta sahnalarda ko'rmasligi, nufuzli tadbirlarda ishtirok etmasligi ham hech kimni hayron qoldirmadi.
Ammo bu ijodkorning o'zi uchun chinakam fojia edi. 2007-yilda zapretga tushdim. Konsert qo'yib o'tdim. Xalqlar do'stligi saroyida afishalar chiqqan, reklamalar ketyapti. Konsert to'xtatildi, deyapti. Afishalarni olib tashlashgan. Kim to'xtatyapti? Nima sababdan? Bu bilmaslik yomon odamni shokka tushirib qo'yadi. O'sha birinchi stressim o'sha bo'ladi meni. Keyin o'tirdim, undan keyin 4-5 yil bo'lib ketyapti, 6 yil bo'lib ketyapti, 7 yil bo'lib ketyapti. Litsenziya yo'q, zaprit yechilmayapti. U yoqqa boryapmiz, uni bahona qilyapmiz, buni yoniga boryapmiz. Tagi yo'q, bu savolga javob yo'q. Tushunyapsizmi? Eng yomoni javob yo'q savolga. Qayerdan bo'lyapti bu? Nimadan bo'lyapti? Nima gunoh qildimki bunaqa bo'lyapti? O'shandan keyin qattiq stress oladimi ijodkor, olmaydimi? Ijodkorga zaprit qo'yib bo'lmaydi. Ijodkorga zaprit qo'ydingiz, tamom bo'ldi degan narsa bo'ladi. Balkim o'sha siqilishdan semirib ketgandirman. Chunki mani mashetimda zaharlanib qoldi. Manishetimda zaharlanib qoldi. Uning uchun ancha yil kerak bo'ldi. Muxlislar har gal mani ko'rganida ham shu radioda bo'lsin, boshqa yerlarda bo'lsin so'raydi, qachon qaytasiz? Men bunga javob topa olmas edim. Chunki mani betim yo'l bermas edi bunga javob berishimga. O'zi bilan teng hurd chiqqan san'atkorlarni televizorda konsert qo'yayotganlarini ko'radi, ularga baxilchilik emas bu. Ko'radi, qanday, bilasizmi, ichi yonib ketadi. Uni ijodkor bo'lgan odam biladi. Boshqa odam bilmaydi u narsani. O'sha paytda ham bolalik qilib qo'ygan joylarim ham bo'lgan, keyin afsuslar bo'lgan, lekin bu afsuslar orqaga qaytarib bo'lmaydi. Afsuslar ham bo'lgan, albatta. Ayollarning tabiati har xil bo'ladi. Ularning ayrimlarida metindek iroda bor. Ayrimlari kapalakdek nozik. Yana kimlarda shamolning tezligi va shijoati bor. Feruza Jumaniyozova o'zini u qadar kuchli deb bilmaydi. Bundan uyalmaydi. Men shularning ichida sal ozgina kuchsizroq bo'lsam kerak deb o'ylayman. Sababi men zapretga tushgandan keyin san'atni olib keta olmadim-da, tushunyapsizmi? Men o'sha shokda qolib ketdim. Garchi bundan chiqib ketsa bo'lardi, mumkin. Tushunyapsizmi? Harakat qilsa, bir yo'lini topsa aytadi-ku, izlangan odamga toli yor deydi. Chiqib ketsam bo'lardi. Men o'zimga shunaqa baho beryapman. Eng baxtli ayol oilasida yashab qolgan, oilani tutib qolgan ayol baxtli hisoblanadi hayotda. Garchi puli bo'lmasa ham, shikarni uyi bo'lmasin, mashinasi bo'lmasin, boring. Zo'r ko'ylagi bo'lmasin. Farzandi bormi? Xo'jayini bormi? Bo'ldi. O'sha eng baxtli ayol. Emashchol Xorazmning tarini ayting bugun yuragimda borini. Jonim qaltiridi eshitib zarini. Suvarasin hilalari. Hey hey. Endi ancha xushyor va ehtiyotkorroqman, deydi xonanda. Bu insonlarga bo'lgan ishonchning so'nganini bildirmaydi. Ammo u endi o'zini xafa qilishlariga yo'l qo'ymaydi. Boshqalarni da xafa qilmaydi. Juda ham elanib qoldi odamlar, elanib qoldi. Uni elismi? Shunga o'xshab ozgina ichida ana bo'lib qoldi-da odamlar. Atrofimda juda ham odam ko'p edi. Men do'stingman, men sen uchun jonimni beraman degan odamlardan kamgina odam qoldi-da, barmoq sanarli. Odam ba'zan xafa bo'ladi, juda ham xafa bo'lib ketadi. Yana odamzotmiz-ku, biz hamma narsaga qo'nib ketaveradi. Sekin keyin unutishga harakat qilaman, kechiraman. Farzandga ona, bilasizmi nima bo'ladi? Onani ko'ziga farzand kelajak hayotga qaragandek qaraydi. Yaqinda yo'lda ketayotdim. Shunaqa narsa bo'ldiki, Buxoroda edim. Ayam telefon qilib qoldi. Bolam deyapti. Menga deydi, ozgina xurmo jo'nat deyapti. Xurmo yegim kelib qoldi deyapti.
Hiç kaçam ayamını içtimene, ayama gelme. Nemeni sorasa birime, soramasa hem birime. Bağırın ersem anamlik. Lekin nemeni hiç vakit ona kadar soramazdı. Her daim pul uzu da turadı. Nemeni halese uzu aladı. Lekin ben şuna seni bildim ki, anam yaş balaya elanıp kaldı. Bunu bilmem bende. Şuna seni sezdim. Keyin bozorga tushdim deb xurmo olib jo'natdi. Keyin o'shandan keyin aytdimki, ha, bo'ldi. Onam yosh bolaga aylanibdi dedim. Endi onamga problema aytishim kerak emas, o'zim qo'lga olishim kerak dedim. Hamma narsasi bor onam, lekin onam menga boladay murojaat qilyapti-da. Onasiga bola menga konfet olib keling deydi-ku, xuddi shunday murojaat qildi-da. Telefonni qo'yishim bilan yig'lavordim, tura olmadim o'zim. Bordim bozorga, bordim, xurmo olib jo'natdim. Hech bunaqa demas edilar. Keyin o'shanda bildimki, ayam yoshi ancha katta bo'lib qopti. Mani o'rnimga bola bo'lib qopti. Keyin o'shandan keyin o'zimga endi aytyapman-da. Onaga problema aytish kerak emas ekan, faqat yaxshi gap gapirish kerak ekan. Onani yoshi kattaygandan keyin, otani yoshi kattaygandan keyin farzandlar problema aytsa ko'tara olmas ekan ota-ona. Faqat yaxshi gap gapirish kerak ota-onaga. Chunki o'shanaqa yoshda ular ko'tara olmaydi.